Assalomu alaykum barchaga azizlar. Instagram ahli, meni kuzatuvchilarim, kayfiyatingizlar yaxshi. Sog'omonmisizlar. Biz ayni damda sevimli telekanal taqdirlar ko'rsatuvga syomkaga ketyapmiz. Ertalabdan. Juda ham qiyin bo'ldi. Havo sovuq. Mana bunaqa sumka, otta sumkalarda. Yana qo'shimchasiga endi chiqib ketayotganimizda eshikdan shu chiqishimiz bilan orqaga qaytarib yana bitir bo'lib chiqib qoldi. Yana kiyimni olib olinglar deyishdi. Orqaga qaytib kiyimni olib endi yana ketyapmiz. Yomoni boshqa joyda bo'lar ekanmiz. Biz ajralar ekanmiz. Yo'q, sen bilan oldin ikkita uchta epizodim o'ynab, keyin ketaman.